Yangilik: endilikda Ilm IT akademiyasida Cisco CCNA tarmoq administratorligi darslari onlayn formatda joriy qilindi. Xo'sh, bu qanday bo'ladi? Telegram kanalda maxsus onlayn uchun yozib olingan darslarimiz mavzusiga qarab turib videoni uzunligi bo'ladi. Har bir mavzu, har bir dars alohida tashlanadi va unga qo'shimcha ma'lumotlari, darsga muvofiq uyga vazifalar alohida darsiga qarab turib tashlab beriladi. Undan keyin maxsus Telegram guruh bo'ladi. Bu guruhda o'quvchilar o'zaro savol javob yoki o'sha ustozlari vazifalarini tekshiradi, savollarga javob beradi va qo'shimcha ma'lumotlarni berib boradi. Endi shunga muvofiq ikkita tarif paydo bo'ladi: 690 000 so'mlik va 990 000 so'mlik. 690 000 so'mlik tarifda faqatgina Telegram kanaliga a'zo bo'ladi va mustaqil ravishda vazifalarni bajarib, kuzatib boradi. Bu kanalimizda esa, ya'ni 990 minglik tarifimizda ham Telegram kanalga, ham guruhda, chunki 990 minglik tarifda, aytganimdek, o'qituvchilar unga o'sha qo'shimcha ma'lumotlar beradi, qo'shimcha vazifalar beradi, vazifalarni o'sha kursni yakuniga qadar tekshirib boradi, chunki sertifikatlar vazifalarga nisbatan sertifikatlar taqdim qilinadi. Yana bir yangilik: 3 oylik kursni tugatgandan keyin, ya'ni onlayn kursimiz 3 oy davom etadi, 3 oyni yakunida o'quvchilar to'liq ma'lumotlarni o'zlashtiradi, Packet Tracerda bajaradi, imkoniyati borlari o'sha ishxonalarida va hokazo bajargandan keyin, kimdir agar Ilmuzga, Toshkentga kelib, agar viloyatdan bo'lsa, o'qish istagida bo'lsa, ular uchun maxsus faqatgina amaliyotga yo'naltirilgan bir oylik kurs joriy qilib beriladi. Ya'ni o'sha 3 oy davomida o'zlashtirgan ma'lumotini hammasini faqat har kuni real qurilmalarda amaliyot asosida mustahkamlab ketadi. Unga biza o'sha yotoqxonalarimizdan joy ajratib beramiz, ya'ni o'quvchi keladi, yotoqxonasi, boshqa masalalarda bosh qotirmaydi, faqat kelib o'sha yoqda bir oy davomida intensiv amaliyotini qilib, kursini mustahkamlab oladi. Onlayn formatda o'qishni boshlamoqchi bo'lgan o'quvchilar diqqatiga: ya'ni bizada Telegram guruhimiz bor, u guruhda kirish darsi va birinchi dars namuna sifatida tashlab qo'yilgan. Siz kirib, bemalol uni ko'rib, to'lovni amalga oshirib, guruhga yoki o'sha faqat kanalni o'ziga a'zo bo'lib, darslarni boshlasangiz bo'ladi. Rasman darslarimiz to'liq onlayn shaklda, aynan onlayn format uchun 10 noyabrdan boshlanadi. Siz ulgurib, joyingizni egallab, bemalol to'lovni qilib qo'ysangiz bo'ladi.